Har yon tarqab ketishimiz bilar edik. Bugun sizni sog'indim men, jigarlarim. Opajonim tuproqdayin xoksorligim. Singlim meni ba'zan ko'ngli abgorligim. Ukam ota onamdan so'ng yodgorligim. Bugun sizni sog'indim men, jigarlarim. Dasturxonni atrofida jim bo'lardik. Birimiz yo'q bo'lsak agar kam bo'lardik. Betob bo'lsak ko'zlarimiz nam bo'lardik. Bugun sizni sog'indim men, jigarlarim. Opam ketdi palaxmon tosh ipin ushlab. Singlim ketdi o'zga uyga tilin tishlab. Ukam esa yuribdi-da o'z dilin xushlab. Bugun sizni sog'indim men, jigarlarim. To'y ma'raka bo'lsagina yig'ilamiz. Oilam deya yig'ganimiz ilinamiz. Axir biz ham bir qorindan tug'ilganmiz.